Jizzaxda suv bochkasi ichidan noma'lum erkakning murdasi topildi. Jizzax viloyatining Forish tumanidagi yer maydoniga bochka ichida noma'lum shaxsning murdasi topildi. Bu haqida Yoshlar telekanalining yangi davr informatsion dasturida ma'lum qilindi. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tegishli tartibda surishtiruv va o'rganish ishlari olib borilishi natijasida marhumda qotillik bilan bog'liq yoki boshqa jarohat izlari topilmagan. Forish tumanining tog' etagida joylashgan Sayyod mahallasida suv zaxiralashga mo'ljallangan bochka ichidan 4-yanvar kuni topilgan jasad Bosh prokuraturaning ma'lum qilishicha 50-55 yoshlar atrofidagi erkak kishiniki. Sudga oid tibbiy ekspertizaning xulosasiga ko'ra marhum sovqotish natijasida vafot etgan va unda tan jarohatlari aniqlanmagan. Topilishdan taxminan 20-25 kun avval o'lgan. Ko'zdan kechirish vaqtida marhumning shim cho'ntagidan 52 ming so'm pul va kostyum cho'ntagidan 2 dona daftar chiqqan. Uning nega va qanday qilib bochka ichiga tushgani noma'lum. Hozirda holat yuzasidan Forish tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.